bir karvon, kim ilm uchun yonib yashar, o'sha topar zo'r davron. Bekor o'tgan har daqiqa oltindan-da qimmatdir. Vaqtni yutgan insonlarning qadamlari qudratdir. Kitob och ilmda yashar ming zamoning tafakkuri. Ilm bilan yuksaladi insonlarning eng mag'ruri. Bilim izlat, ilm bilmay dengizlardan chuqur bo'l. Chunki nodon baland chiqsa ham ichidan bo'z bo'lur. Dunyo shiddat bilan chaqmoq kabi o'zgarmoqda. Kecha kuchli bo'lgan odam bugun ortda qolmoqda. Kim o'qisa, kim izlansa, ertaning egasi shu. Taqdir ham boshiga turar mehnat qilgan yigitga. Telefonning yorug' nuri qalbga bilim bermagay. Tunlar bekor kezgan inson ertaga ham o'smagay. Sen o'rgangin, sen izlangin, charchadim deb to'xtama. Buyuk inson bo'laman deb chiqqan yo'ldan ortga qaytma. Inson qanotidir, holat esa to'pcharlik. Bilim bilan obod bo'lar ham davlat, ham insonlik. Bugun darsda ter to'kkan yosh, ertaga elga bosh bo'lur. Millatining kelajagin yelkasida tosh bo'lar. Orzu qilsang osmonlarni, ilm bilan parvoz qil. Qiyinchilik ko'rsa qalbing, sabr bilan bardosh qil. Zero buyuk alomalar osmondan tushmagan hech. Ular ham bir yosh bo'laydi, kitob bilan ulg'aygan.